Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana xudo xolasa sizlarga hammomimizni rejalar to'qilgan va to'pli pollar tashlangan holatini ko'rsatib o'tamiz. O'tgangi videoyimizda bular yopishtirilgan holatlarida stiklovat o'tib-bitir qilingan holatlarni ko'rsatdik. O'tgan videoyimizda aytib o'tgandik, etapma-etap videoga olib, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz degan edik. Mana bu xolasa ko'rib turibsizlar, to'pli pollar tashlandi, rekalar to'qildi. Bunimiz betimiz hammom, bu yog'imizda razdivalga mana. Bu yerda ham ko'rsatib o'tsak mana razdivalga. Ko'rib turibsizlar mana bu yerga mana nima qildi deb o'ylanayotgan bo'lishinglar mumkin. Videomiz davomida hamma ma'lumotlar berib o'tamiz. Kim hammom qurdirmoqchi bo'lsa, telefon nomerlar ekranda chiqib turadi. Shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa mana shu hammomimiz kamrasi o't bo'ldi va zo'ri sidigan bo'ldi. Videomizga qiziqqanlar bo'lsa, kanalimizda yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, biz qo'yib borayotgan videolarni doimiy ko'rib borish huquqiga muyassar bo'lasizlar. Agar videolarimiz yoqsa bitta like so'rab qolamiz. Like bosib qo'yasizlar, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar aziz yurtdoshlar. Sizlarga nimalar qiziq, nimalar kerak bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ysanglar, sizlar so'ragan narsalarni xudo xolasa chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Savollaringiz bo'lsa ham kommentariyaga bemalol yo'llashingiz mumkin. Mana bu hammomimiz ko'rib turibsizlar. To'plab oldi, ikki xil bo'ladi. Biz bunisini tashlashimizdan maqsad nima uchun bunaqa to'pli pol tashladik, narigisidan tashlasagan bo'lardi. Xullas hammasini video davomida ko'rib borasizlar. Hammasiga hamma narsani o'zini vaqti bo'ladi-ku. Shuning uchun sekin-sekin vaqti bilan bir boshdan qilib ketyapmiz, videoga olib ko'rsatamiz. Bitkinigacha ur videoga olib ko'rsatamiz. Bu safargi videoyimiz shu bo'ldi. Videoyimiz oxirigacha ko'rsanglar, ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Qani bo'lmasa videoyimizni boshladik. O'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rib boringlar. Aziz yurtdoshlar, videolarimizni podlisatsiya do'stlaringizga ulashishni ham unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, sizlarga bundan ham zo'r videolar tayyorlab borishga baholasa harakat qilamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hamda kanalimiz obunachilari bizni kuzatib borayotgan obunachilar. Mana bugun sizlarga hammomimizni rekalari to'qilganini va to'pli pollar tashlangan holatini ko'rsatib o'tamiz. Oldingi videoyimizda stiklovatalar qo'yilgan va to'pli tirqilingan holatini ko'rsatib o'tdik va etapma-etap qolgan holatlarni ham, qolgan jarayonlarni ham ko'rsatib o'tamiz deb aytgan edik. Mana xudo xolasa hammomimiz shu holatga keldi. Sizlarga bu hammomni bitkunicha chiroyli qilib videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. To'pli pollar tashlandi, ustidan beton quyiladi. Rekalarimiz mana ko'rib turibsizlar, to'qildi. Tepalar o'tib litr bo'ladi, sifir tayi. Mana bunimiz Pinaplex tashlandi. Pinaplexdan oldin yaltiroqdan tashlandi, keyin Pinaplex tashlandi, keyin mana ko'rib turganlardek to'pli pol qilindi. To'pli polimiz shunganlar ikki xil bo'ladi. To'pli polimiz yumshoq shlyangadan ham to'qib qo'yiladi va ikkinchisi bu biz ham yumshoq shlyangadan to'qisak bo'lar edi, lekin biz tezroq isishini mo'ljalga olib bundan to'qidik. Qalinroq bo'ladi, bu qalin bo'ladi va tezroq isiydi. Shuning uchun to'pli bo'ldi, biz shunisini ma'qul deb topdik. Kanalizatsiyalarimiz mana hamma yo'q bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, yana bu yerda kanalizatsiyamiz bor. Bu kanalizatsiyamiz umuman deydiki, narigi kanalizatsiyamiz esa buyerga kir mashina qo'yiladi. Kir mashinani kanalizatsiyasi bunimiz tahorat oladigan joy. Bu yerlar kafel bo'ladi, chiroyli kafel bo'ladida chuqurchoq bo'ladi tahorat olgani. Razdivalga o'xshatadi, tahoratxona ham qilib qo'ydik.
Filus. Endi buni bitgan holatini oxirida bitkizganimizdan keyin bemalol ko'rishinglar mumkin. O'zingizlar ko'rib bir baho berasizlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar, kanalimizda yangilar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursanglar. Shu hammamimizni mana noldan videoga olib ko'rsatyapmiz. Oxirigacha bitgunicha ko'rsatib boramiz. Chayon pechkalarni olib kelib qo'ydik. O'sha burchakka pechka o'rnatiladi. Hamma yog'ini olib kelib qo'ydik. Ham o'tindan, ham tokdan siydigan bo'ladi. Hammasini oxirida etap-metap ko'rsatib boramiz. Mana bu rekamiz ustidan nima bo'ladi? Buni ustidan nima bo'ladi? Hammasini ko'rsatib boramiz. To bitgunigacha. Xudo xolasa. Qiziqqanlar bo'lsa, videomizni oxirigacha ko'raman deganlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysanglar, videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi va sizlar birinchilardan ko'rib borasizlar. Birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. O'zingizlar qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada bemalol yozib qoldirishlar mumkin. Iloji boricha qo'ldan kelgancha savollarga javob yozishga harakat qilamiz. Sizlarga nimalar qiziq, nimalar muhim, nimalar kerak bo'lsa, bemalol kommentariyaga o'z fikringizni yozishingiz mumkin. Qani bo'lmasa, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aytgancha kim shunaqa xonmon qurdirmoqchi bo'lsa, telefon nomerlar ekranda chiqib turadi va bir qator aytib ham o'taman. Shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Chiroyli qilib o'zimiz borib xonmonni qurib beramiz. Ko'ngillilardagidek qilib. Xudo xolasa bu xonmonimiz bitta shamda siydigan bo'ladi. Xudo xolasa. Shunaqa tez siydigan bo'ladi. Bitta shamda ilmiliq bo'lib zo'r bo'ladi. Xudo xolasa shunaqa xonmon qilyapsiz, hamma yog'ini o'tirib letr qilib. Telefon nomerlarimiz. Men o'zimga telefon nomerimni aytib o'taman. Shu nomerga ham aloqaga chiqishingiz mumkin. 94 kodi bilan 568 06 36. 33 kodi bilan 606 06 36. Ustiga savollaringiz bo'lsa, ustidan nomerini ham aytib o'taman. 94 kodi bilan 566 04 49. Shu ustidan nomeri bemalol ustiga savollaringiz bo'lsa, bir xonmon qurdirmoqchi bo'lsanglar, qancha pul ketadi, nimalar ketadi, nimalar qilish kerak bo'lsa, telefon qilib bemalol so'rashinglar mumkin mana. Hali bo'lmasa, xayr, o'zingizlarni asranglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosishni unutmanglar.